Yurak urishining tezlashishi, taxikardiya. Ba'zan odam tinch o'tirgan bo'lsa ham yuragi juda tez uradi. Ko'pchilik insonlar buni oddiy hayajondan deb o'ylaydi. Ba'zilar esa yurak xuruji bo'lyapti deb qo'rqadi. Aslida yurak urishining tezlashishiga turli sabablar bo'lishi mumkin. Masalan, stress, uyqusizlik, xavotir, kofe, energetik ichimliklar yoki ayrim kasalliklar hisobiga. Hozir ayniqsa yoshlar orasida yurak urishining tezlashishi juda ko'p uchrayapti. Sabablaridan biri doimiy stress va asabiy zo'riqish. Organizm stress paytida adrenalin ishlab chiqaradi. Bu esa yurakni tezroq ishlashiga majbur qiladi. Ba'zan odam nafas yetishmayotgandek, ichki bezovtalik, qo'rquv, yurak tez urishi yoki titroq sezadi. Ko'pchilik buni yurak kasalligi bilan adashtiradi. Lekin ayrim hollarda bu panik ataka yoki nevroz bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Ammo eng katta xato har bir simptomni oddiy stress deb yurish. Chunki ayrim yurak ritmining buzilishlari ham aynan shunday boshlanishi mumkin. Agar yurak urishi tezlashishi tez-tez takrorlansa, ko'krak qafasi siqilishi hissi bilan bo'lsa, bosh aylanishi, holsizlik yoki hushdan ketish kuzatilsa, albatta tekshiruv kerak. Yana bir muammo energetik ichimliklar. Ko'pchilik ularni oddiy ichimlik deb qabul qiladi. Lekin tarkibida kofein va boshqa moddalar yurakni ortiqcha yuklama bilan ishlashga majbur qiladi. Uyqusizlik ham yurakka jiddiy ta'sir qiladi. Organizm dam olmasa, asab tizimi charchaydi va bu yurak urishining buzilishiga olib keladi. Shuning uchun organizm signal berayotganda e'tiborsiz qoldirmang. Ba'zan oddiy ko'ringan simptom katta muammo haqida ogohlantirayotgan bo'lishi mumkin. Sog'liqni vaqtida nazorat qilish juda muhim.